Demak, 11-chi savolimizda kosmik kemaning orbita bo'ylab aylanish davri izoh 27 marta ortishi uchun deyapti, orbita radiusi necha marta ortishi kerak? Demak, davr 2 davr 1 dan ko'ra ildiz ostida 27 marta katta bo'lishi kerak ekan. Xo'p, endi mana shu holatda mana bu yerdan radiusni topib olishimiz kerak. Buning uchun har ikkala tomon yoki bo'lmasam mana bu holatda ham topib ketsak bo'ladi, bu holatda ham topsak bo'laveradi. Xo'p, endi mana bu holatda topadigan bo'lsak, har ikkala tomonni kvadratga oshirib borishimiz kerak. Kvadratga oshirsak gm taqsim r teng bo'lib qoladi 2 pi r kvadratga va mahrajda t kvadrat. Xo'p, endi mana bularni ham kvadrat bo'ladi albatta. O'zi bularni tashlab borsak ham bo'laveradi mana bularni. Endi mayli, hop yuraveramiz. Mana bu r'ni buni ko'paytsam r'ni kubi bo'ladi. Buni bu yoqqa ko'paytiram, buni mahrajga tushiraman. Shunda r kub teng bo'lar ekan t kvadrat ko'paygan g m taqsim 2 pi kvadratga. Mana shunga teng bo'ldi, mana ko'rib turibsiz. Endi aytayaptiki, mana shu davr shunaqa bo'ladigan bo'lsa, radius qanday o'zgarish kerak deyapti. Buni men radius 1 uchun deb tutsam buni. Endi radius 2 uchun tutadigan bo'lsam, teng bo'ladi hop kubi r2 ning mana bu t2 ning kvadrati bo'ladi. T2 ning kvadratining o'rniga mana buni olib kelib qo'yaman. Shunda bu 27 da t1 kvadrat va ko'paygan g m va mahrajda hop 2 pi kvadrat bo'lib qoldi. Endi e'tibor qaratsalaring, mana bu qism nimaga to'g'ri kelyapti? Radius 1 kubning 1 ning kubiga to'g'ri kelyapti. Shunda radius 2 ning kubi teng ekan 27 da radius 1 ning kubiga. Har ikkala tomondan kub olib yuboraman, ildiz kub ildiz. Shunda r2 teng bo'lib qoladi 3 da r1 ga. Bundan kelib chiqadiki, 3 marta orttirish kerak ekan. Bu esa mana C javobda keltirilgan. Xo'p, demak 12-chi savolimizda r radiusli aylana orbita bo'ylab harakatlanayotgan yer sun'iy yo'ldoshining aylanish davri orbita radiusiga qanday bog'langan deyilyapti. Xo'p, endi mana bu formulaga e'tiborimizni qarataylik. Mana bularni yo'q deb tasavvur qiling. G'larni ham, boshqalarni ham faqat r bilan davr bor deb hisoblang. Shunda t mana bu r'ni buni ildiziga kiritsak nima qoladi? Ildiz ostida r kvadrat bo'lib kiradi, mana buni ko'payib natijada r'ning kubi bo'lib qoladi. Mana shunday munosabatda o'rnalgan ekan. Bunday deyilgan javob esa mana C javobda keltirilgan. Xo'p, 13-chi savolimizda aytilyaptiki, yerning sun'iy yo'ldoshi mana bundek balandlikdagi aylana orbitaga chiqarilmoqda deyapti. Agar yo'ldoshning massasi uchirilishi oldidan deyapti 2 marta kamaytirsa, uning birinchi kosmik tezligi qanday o'zgariladi? Xo'p, bilinglarki, kosmik tezlikda mana bu birinchi kosmik tezlikda mana bu yerning xuddi chizmamizda balandlik ko'rinadiku, yerning atrofida aylanadi, lekin qanchadir balandlikda aylanadi. Lekin mana bu yerning radiusidan mana bu balandlik juda kichkina bo'lganligi uchun uni hisobga olmaymiz. U yerda hisobga olmaganimizdan keyin u yerda mana bu o'sha uchayotgan jismning ham massasiga bog'liq emas birinchi kosmik tezlik. Ya'ni u mana bu formuladan iborat bo'ladigan bo'lsa, mana masalan mana formula. Bu formulaga ko'ra hech qanday bu yerda nima, ana shu kemaning massasi yo'q. Faqatgina radiusi bor. Endi mana bu formulaga o'rinli bo'lib qoladi deb hisoblasangiz, bu formula yerning radiusiga yaqinroq balandliklarga ko'tarilsa yoki bo'lmasam undan yuqoriroq balandlikka ko'tarilsagina bo'ladi. Mana bu h teng deyapti, juda kichik deganini bildiradi mana bu narsa. Bitta bo'lganda kichik bo'lgan bo'ladi. Endi mana ikkita bo'lganda juda kichik deganini bildiradi radiusdan. Yerning radiusidan h balandlik juda kichik demoqchi. U birinchi kosmik tezlikda ham qanchadir balandlikka ko'tarilib uchgan, u unaqangi yerning ustida aylanib uchmagan u yerda. Qanchadir balandlikka uchgan, lekin yerning radiusidan juda ham kichik bo'lganligi uchun inobatga olinmagan. Bu holatda hech qanday o'zgarish bo'lmaydi deyilgan javobni tanlashimizga to'g'ri keladi. Demak, E javob bo'lar ekan. Xo'p, 14-chi savolimizda massasi va radiusi yernikidan 2 marta katta bo'lgan planeta uchun. Xo'p, M planetadagi massa
Yerning massasi 2 marta katta ekan. Xo'p, o'sha planetadagi radiusi, planeta radiusi Yerning radiusidan ham 2 marta katta ekan. Xo'p, bo'lgan planeta uchun birinchi kosmik tezlik qanday deyilyapti? Va so'roq planeta uchun. Xo'p, bu yerda radius bilan massa beriladi. Demak, biz mana bu formuladan foydalanamiz. Ya'ni V teng V planeta teng ildiz ostida G M planeta taqsim R planeta bo'ladi. Endi qaranglar, mana buni o'zi yer uchun bo'lsa, biz planetani kirib o'rniga mana bularni olib kelib qo'yamiz. Qo'ygan holatimizda e'tibor bersangiz, G teng 2 ta M taqsim 2 ta R bo'lib qolar ekan. 2 bilan 2 qisqarib ketsa nima qolyapti? Dastlab holatlarni bir xil o'qilyaptimi? Mana bu yerda aytib qo'yibdiki, mana kosmik kema yer uchun birinchi kosmik tezlik 8 ga teng deyapti ekan. Demak, bu ham nimaga teng bo'ladi? 8 ga teng bo'ladi, tamom. Bu esa mana B javobda keltirilgan. Xo'p, 15-savolimizda massasi va radiusi yerning yerga nisbatan 3 marta katta bo'lgan planeta uchun birinchi kosmik tezlikni aniqlang. Hozirgi holatda bu yerda ham. Ya'ni mana bu qaranglar. Massa ham mana formulada yerdagi deb hisoblasak, u ham 3 marta ortyapti, bu ham 3 marta ortyapti radius ham. Bu bilan bu qisqarib ketib nima qoladi? Dastlabki holatga qaytib qoladi. Demak, o'sha planetadagi birinchi kosmik tezlik ham teng bo'lar ekan yerlikiga. Ya'ni mana bu 8 deyaptimi yerlikiga 8 ga teng bo'ladi, demak bu ham. Demak, D javob bo'lar ekan bu yerda. Xo'p, 16-savolimizda massasi va radiusi yerlikidan 4 marta katta bo'lgan planeta uchun birinchi kosmik tezlikni toping. Bu yerda ham xuddi shunday. Mana bu misol uchun yer uchun bo'ladigan bo'lsa, V planeta uchun teng deyapti, ildiz ostida G deyapti. M massasi yerlikidan 4 marta katta deyapti. Demak, 4 ta M yerlikiga. Radius ham 4 marta katta yerning radiusidan deyapti. Endi qaranglar, yer bilan R qisqarib ketsa, mana bu nima bo'lyapti? Yerdagi V yer uchun kosmik tezlikka to'g'ri kelib qoladi. Bu nimaga teng edi? 8 ga teng edi. Demak, planetada ham 8 bo'lishi kerak ekan. Bu esa mana B javobda keltirilgan. 17-savolimizda yer sirtidan yer radiusiga teng balandlikda deyapti. Demak, h balandligi yerning radiusiga teng balandlikda ekan. Sun'iy yo'ldoshga qanday gorizontal tezlik berilganda u yer atrofida aylana bo'ylab harakatlanadi deyapti. Xo'p, birinchi kosmik tezlik esa mana bunga teng deb hisoblang deyilyapti. Endi qaranglar, qandaydir h balandlikda ko'tmanishi kosmik tezlikni topish uchun mana formuladan foydalanardik. Demak, qaranglar, v h teng bo'lib qoladi ildiz ostida G ko'paygan M taqsim mana H'ni teng deyapti R'ga. R'ni R'ga qo'ysak nima? 2R. Demak 2R'ga teng bu. Xo'p, endi qaranglar. Mana bu yerda o'zi mana bu ildiz ostida 2 ni bu yoqqa chiqarib borsam 1 taqsim ildiz ostiga ko'p chiqib qoladi. Shunda bu teng bo'lar ekan ildiz ostida G M taqsim R'ga. O'zi birinchi kosmik tezlik nimaga teng edi? Mana bunga teng edi, to'g'rimi? Birinchi kosmik tezlik, ya'ni mana buni o'ziga teng. Demak, mana shuning o'rniga men 8 qo'yishga haqqim bor ekan. Demak, 8 taqsim ildiz ostida 2 ga teng ekan. Xo'p, endi ildiz ostida 2 dan bilasizlar, 1.4 chiqadi deb hisoblasam, demak 8 taqsim 1.4. Demak, 8 ni bo'laman 1.4 ga. 1.4 ga bo'lsam 5.7 deyilgan javob chiqarkan taqriban. Demak, 5.7 deyilgan javobni olaman. Kilometr taqsim sekund. Bunday deyilgan javob esa mana B javobda keltirilgan. Demak, 18-savolimizda zichligi yerning zichligi bilan birdek. Xo'p, zichlik bir xil ekan yerniki bilan. Xo'p, radiusi esa yerning radiusidan 2 marta kichik. Demak, ana shu sayyoraning radiusi yerning radiusidan 2 marta kichik ekan. Bo'lgan planeta uchun birinchi kosmik tezlik qanday bo'ladi? Yer uchun birinchi kosmik tezlik 8 teng deyapti. Xo'p, endi zichlikka bog'lanish erkin uchish tezlanishini mana bu formuladan iborat. Ya'ni yerni shar shaklida hisoblab, uning 4 taqsim 3 pi r kub formulasidan foydalanib keltirib chiqarilgan. Xo'p, endi mana shu formulaga ko'ra mana buni o'rniga olib borib qo'ysak, g ning o'rniga mana shu qiymatlarni. Shunda formulamiz quyidagi o'zgarishga kelib qoladi. V teng ildiz ostida 4 taqsim 3 pi g ro ko'paygan r, mana bu ko'paysak kvadrat bo'lib qoladi, r kvadrat. Xo'p, mana shunga aylanib qoldi formulamiz endi. Nima uchun bunga aylantirdik? Chunki zichligi birday degan jo'tini aytib ketgan uchun zichlikka bog'lashga majburmiz. Chunki u yerda erkin tezlanishi bir xil emas yerdagi bilan.
Demak, endi mana shu formulaga ko'ra buni biz yer uchun desak, endi ana shu sayyora uchun yozadigan bo'lsak, biz ana shu joy uchun. Shunda b teng 4/3 pi g ko'paygan ro va ko'paygan mana buning o'rniga mana buni qo'yib yuboramiz endi. Qo'yib yuborsak, r yerning kini kvadrati mana bu taqsim 2. 2 ning kvadrati 4 bo'ladi. Masalan, 4 dan mahrajda 2 chiqadi. Xo'p, shunda mana bu izoh topildi. Endi mana bu narsa nima qoldi? Birinchi holatda yer bilan bir xil bo'ldimi? Bu nimaga teng edi yerda? 8 ga teng edi birinchi kosmik tezlik mana. Xo'p, 8 ga teng. Endi demak, mana buni o'rniga men 8 qo'ysam bo'laverar ekan. 8 taqsim 2 ga teng ekan. Bu esa 4 deyilgan javobni bizga beradi. Bu esa B javobda keltirilgan. Xolimizda aylanish shartotasi bo'lgan sun'iy yo'ldosh yer atrofida doiraviy orbita bo'ylab harakatlanishi mumkin deyapti. Agar deyapti uning chastotasi aylana taqsim 4 ga bo'lgani bo'lsagina deyapti yerning radiusi uchun. Demak, u shu orbita bo'ylab doira bo'ylab harakatlanish uchun uning nima qilishimiz kerak? Chastotasi, ya'ni tezligini mana bu formulaga ko'ra aylanma harakatdagi mana shu teng bo'lishi kerak, ya'ni shu birinchi kosmik tezlikka, ya'ni u 8 kilometr taqsim sekundi. Demak, bu degani 8000 metr taqsim sekund degani, ya'ni 10^3. Mana shu narsani shunga tenglab borishimiz kerak. Mana shu yerdan chastotani topamiz endi. Chastota teng, xo'p, 8 10^3 taqsim mana bu 2 ko'paygan pi ko'paygan r nimaga teng? R albatta mana 60, xo'p, 6400 kilometrga teng. 6400 degani 6400 kilometrni metrga o'tkazib olamiz, 10^3 bo'ladi. Demak, tenglik buni mana bu qisqarib ketdi. Natijada bu 8. Mana bu 8 ni ham bo'lib bora qaraylik, undan qilib 8 ni qayta-qayta yozmasdan. Bo'lib borsak, o'rnida 1 qoladi va mahrajda 2 pi, xo'p, 60 ni 8 ga bo'lsak 800 bo'lib qoladi. Mana bu 6400. 800. Endi bu nima chiqdi? Aylana taqsim sekundda chiqib oldi. Endi bizning javobimizga e'tibor qarasak, aylana taqsim sutga bo'lyapti. Demak, bu holatda nima qilamiz buni? Albatta, bir sutkamiz 24 soat, to'g'rimi? Bu nimada turibdi? Sekundda turibdi. Sekundni birinchi soat o'tkazamiz va ya'ni 24 ko'paytiramiz. Buning uchun 1 taqsim 2 pi ko'paygan 800 ni ko'paytirishimizga to'g'ri keladi. Biz 3600 ga ko'paytirsak soat ko'tadi, aylana taqsim soat, endi sutga o'tkazish uchun 24 ga ham ko'paytirib qo'yishimiz kerak. Demak, mana shunga teng. Bu yerda mana bu 2 0 bilan 2 0 qisqarib ketdi. Xo'p, mana bu 8 24 ga 8 ga bo'lsak 3 ga teng. Xo'p, demak, mana bu 2 ga bo'lsak 10 buni 36 ni 18 ga teng. Demak, 18 ko'paygan 3 taqsim pi ga teng. Endi ko'rib turibmizki, mana bu 3 bilan pi deyarli juda yaqin sonlar bir-biriga, shuning uchun bo'lib yuborsak 18 deyilgan javob bo'lib qolar ekan. 18 aylana taqsim sutga endi bu. Sutga. Endi bunday deyilgan javob esa mana D javobda keltirilgan. 20-savolimizda jismlar ekvatorda vaznsiz bo'lishi uchun yer sutkasiga qanday davomiylikka ega bo'lishi kerak? Ya'ni bu yerda davri necha minut bo'lib qolishi kerak deyilyapti. Bu yerda xo'p, biz endi oldingi holatda 24 soat edi. Endi bu yerda necha minut bo'lib qolish kerak vaznsiz holatga ega bo'lish uchun? Bu yerda vaznsiz holatga ega bo'lish uchun markazdan F markazdan qochma kuch bilasizlar, og'irlik kuchiga teng bo'lib qolish kerak. Ya'ni mana bu m ko'paygan m taqsim r kvadrat degan bordik, mana bu yerda g ham bor. Mana shunday holat ro'y berish kerak. Ya'ni bundan biz mana bu formulani keltirib chiqarilgan, mana bu birinchi kosmik tezlikni bundan. Endi bu formulani davrga bog'laymiz mana bu holatda. Endi bog'landimi mana shu holatda? Demak, biz mana bu birinchi kosmik tezlikni formulasiga bu buni o'rniga 8 qo'yib borsak bo'ladimi? Bo'ladi albatta. Demak, 8 kilometr sekund bo'lganligi uchun 10^3 deb yozamiz o'rniga va teng 2 pi r, r ning o'rniga mana buni yozamiz. 64, ya'ni 6400 10^3 kilometrda bo'lganligi uchun va mahrajda t.
Xo'p, mana bu 13.3 bilan 13.3 qisqarib ketdi. T ni topish uchun buni bu yoqqa, bularni esa magnitiga o'tkazib yuboraman. Shunda T teng 2 pi 6400 taqsim 8 bo'lib qoladi. Xo'p, endi buni bo'lamiz. Mana buni bunga bo'lsak 800 ga teng. Xo'p, 800 ni bunga ko'paytirsak 1600, 1600. Xo'p, pi mi nechaga teng edi? 3.14 ko'paygan 3.14. Demak, tengini ko'paytiramiz. 1600 ni ko'paytiramiz 3.14 ga. Ko'paytirsa 5024 ga teng ekan. 5024 bu sekundda. Endi javobimizni aytib bersangiz, minutda so'ragan. Buni minut o'tkazish uchun albatta bo'lishimiz kerak 60 ga. Xo'p, bo'lsak 60 ga, xo'p 83.7 chiqar ekan. Endi javoblarga aytib bersangiz, o'zi 84 deb olishgan ekan 17 ni. Demak, bu yerda E javob bo'lar ekan. Demak, 84 deb olamiz biz ham. Xo'p, demak, 21-chi savolimizda kosmik kema shunday harakatlanmoqdaki deyapti. U doimo yer bilan oy markazlarini tutashtiruvchi chiziqda qolmoqda deyapti. Demak, qaranglar, mana buni yer desak, mana bu oy ekan. Ularning markazlarini tutashtiruvchi chiziq mana shu desam, xo'p, yerga, xo'p, oy bilan uning markazida qolmoqda deyapti. Kemadan yergacha bo'lgan masofa shundayki deyapti. Xo'p, shundayki deyapti. Xo'p, yerga va oyga tortish kuchlari modul jihatdan teng deyapti. Ya'ni mana shu yerda kosmik kema, mana shu yerda kema bo'lsa, misol mana shu narsani kema desak, shu kema mana shu bilan bir xilda aylanib ketyapti deganda. Ya'ni bu kema u yoqqa ham ketib qolmayapti ekan, bu yoqqa ham ketib qolmayapti. Ya'ni bu yoqqa ham tortuvchi kuch teng ekan, bu yoqqa ham tortuvchi kuch teng ekan. Modul jihatdan teng deyapti. Modul jihatdan faqatgina bu yerda. Xo'p, demak, bo'lsa ulardan chiqqan gaz, xo'p, agar deyapti. To'xtab turing, yozib bu yerda modul jihatdan teng deyapti va raketa dvigatellari ishlayaptimi deyapti. Albatta bu holatda ishlayotgan bo'ladi. Xo'p, endi agar deyapti, ishlayotgan bo'lsa, ulardan chiqqan gazlar oqimi qayoqqa yo'nalgan deb aytilmoqda. Xo'p, bu holatda albatta ishlayotgan bo'ladi, ishlayapti. Endi biz hayotimizda ko'rganmizki, misol uchun qayerdandir bir mashinadan yoki boshqadan tutun chiqsa, albatta u hech qachon yerga qarab tortmaydi, u yuqoriga qarab ketib qoladi, to'g'rimi? Hayotimizda ko'p ko'rganmiz. Demak, bu holatda ham mana bu yoqqa qarab tutun ketadi. Demak, bu holatda ishlab turibdi. Ishlamoqda va oy tomonga qarab tutun harakatlangan bo'ladi. Xo'p, endi A javobda ishlamayapti, xato. B javobda ishlayapti, yer tarafga, xato. C javobda ishlayapti, oy tarafga. Mana bu to'g'ri javob bo'ladi. Mana ishlayapti, oy tarafga qarab oqmoqda, ya'ni tutun harakatlanmoqda. Bu esa C javobda keltirilgan. 2-chi savolimizda planeta atrofida kichik balandlikda aylana orbita bo'ylab harakatlanayotgan sun'iy yo'ldoshning aylanish davri T'ga tegyapti. Planetaning o'rtacha zichligi qanday bo'lgan? Planetaning zichligiga qanday bog'langan demoqchi bu yerda, ya'ni o'sha davr bilan zichlikning bog'lanishini so'rayapti bu holatda. Xo'p, endi mana bu holatimizda, mana bu bilasizlar, o'sha birinchi kosmik tezlikka teng. Ya'ni birinchi kosmik tezlik nimaga teng? Mana bunga ham teng. Demak, men mana buni bunga tenglashim mumkin ekan. Tenglab yuborsam, izdihozda gr teng, xo'p, 2 pi taqsim t'ga. 2 pi taqsimda, to'g'rimi? Endi g yana nimaga teng? Mana bunga teng, zichlikka bog'lanish bo'lmadi g ning. Demak, mana shuni g ning o'rniga olib kelib qo'yaman. Qo'ysam, izdihozda, xo'p, 4 taqsim 3 pi g ro r ning mana bunga ko'payib r kvadrat bo'lib ketadi va bu teng 2 pi r taqsim t ga. Xo'p, endi bizdan faqatgina davr bilan zichlikning bog'lanishini so'rayapti, boshqa narsa kerak emas ekan. Demak, qolganlarni shunday tashlab yuboraman-da, qaranglar. Shunda ildiz ostida zichlik,
bog'lanishi bir taqdim davrga. Yoki bo'lmasam davrni to'g'ri holatda oladigan bo'lsak, davr teng bo'lib qoladi bog'lanishi bir taqdim zotsiz ichlikka. Mana shunday ko'rinishda javob bo'lib qolarkan. Bu esa mana ko'rib turibmiz, C javobda keltirilgan. Demak, 23-chi savolimizda aytilyaptiki, agar sayyoraning radiusi Rga, gravitatsiya doimligi G ga, ikkinchi kosmik tezlik V bo'lsa, sayyoraning massasi qanday? Xo'p, qaraylar, mana bu birinchi kosmik tezlikning formulalari bo'ladigan bo'lsa, ikkinchi kosmik tezlikda faqatgina farqi mana bu yerda 2 bo'ladi xolos izohida. Demak, mana bu narsa birinchi ikkinchi kosmik tezlik uchun V desam, ildiz ostida 2G m taqsim r farqi bo'ladi. Mana shuni qo'shib qo'ysak bo'ldi. Demak, bu yerda nima qilamiz? Albatta biz masalani topishimiz kerak. Xo'p, demak, m ni topish uchun kvadrat qo'shiramiz. V kvadrat teng 2g m taqsim r ga teng. Xo'p, bu yerdan buni bu yoqqa 2g ni mahalliga tushiramiz. Shunda m teng v kvadrat r taqsim 2g ga teng bo'lib qoladi. Mana shunday ko'rinishda javob bo'lar ekan, demak. Xo'p, bunday deyilgan javob mana v kvadrat r taqsim 2g degan mana D javobda turibdi.